Nima qilyapsan sen o'zi? Nima? Sal tuzukroq ijod qilsang bo'lmaydimi? Qilyapman, Nima buni? qilyapman. Ukajon, bizdan necha pul bo'ldi? E opa, sizga tekin, siz mashhur blogersiz-u, ijodda bosing. A, yo'q, rahmat, uka. Deb turing, opa. Voy o'rtoq, boringga shukur. Muncha mazza sen bilan yurish. Xudo beraman desa hech gap emas ekanda. Shunda man ham to'lov qilmaymanmi? Yo'q, to'lamaysan. Voy, rahmat. Ketdik. Uka, necha pul bo'ldi bizdan? Mayli, opa, tushib ketavering, sizdan pul olsam uyat bo'lar, blogersiz-u. Rahmat, uka. Voy o'rtoq, muncha sen bilan yurish mazza. Bloger bo'lib ketsammikan a? Blogerlarga mazza ekan, hamma narsa tekin a. O, bloger opam, yaxshimisiz? Aynan siz uchun 0012 aksiyamizni boshlaymiz. Ha, to'g'ri eshitdinglar. Diskont do'koni super 0012 aksiyasiga start berdi. Ya'ni do'konga kelib xohlagan maishiy texnikalaringni o'zini narxiga 12 oyga bo'lib olishinglar mumkin. Masalan, konditsioner Premier 12 taligi 329 mingdan 12 oyga, Samsung Galaxy A17 128 gigabayt 229 mingdan 12 oyga, Honor X7D 219 mingdan 12 oyga, sovutgich Premier 239 mingdan 12 oyga, muzlatgich Premier 299 mingdan 12 oyga, Premier kir yuvish mashinasi 7 kiloligi oqi 299 mingdan 12 oyga, televizor Premier 43 talik 229 mingdan 12 oygacha va bundan tashqari mingdan ortiq maishiy texnikalar mavjud. Super 0012 aksiyamiz atigi 10 kun davom etadi. Ya'ni 10 apreldan 20 aprelgacha shoshilamiz. Lokatsiyaga keladigan bo'lsak, Кольцо eski Marvel'ni birinchi etajida diskont do'koni joylashgan. Zo'r narsa oldim a o'g'limga. Вообще zo'r narsa olding. Uka, bizdan necha pul? Sizdan 1,5 million, sizdan 1 million. Общий 2,5 million. Ya, pul olasizmi? Ha, olaman. Bular mashhur bloger-ku. Qani, ochkingizni yechingchi, opa. Ha, tanidim. Bir ikkita bemaza videolaringizni ko'rganman. Mayli, 50 ming, 50 ming o'tib beraman. Mayli, unda uka, bir kishiga olib qo'ying. Ya, o'zingga Ha, to'layapsanmi? kimga to'layman? E, o'l bachkana. San normal ijod qilsang bo'lmaydimi? Нормально qildim o'zi, boya nima deding? Zo'r blogersan A, deding. tekinga yurgan edimda man seni yoningda. Man normal ijod qilyapman, o'zingga o'zing to'la, shuncha mani orqamdan tekin yuribsan-ku. E, sandaqalarga. Nima qilyapsan sen o'zi? Nima? Sal tuzukroq ijod qilsang bo'lmaydimi? Qilyapman, Nima bo'lyapti? qilyapman, 5 Nima qo'l barobar. kelmayaptimi? Ideya A, kelmayaptimi? 5 qo'l barobar emas-ku. Tuzukroq. Diskont, okay. Diskont, okay.